Bir podshoh shaxmatni ixtiro qilgan odamni chaqirgan ekan. Shaxmat qadimda Hindistonda paydo bo'lgan degan gaplar bor. Tagini surishtirsa, bu tarixini aniq ma'lumoti yo'q. Chaqirib podshoh so'ragan ekan, zo'r taktikaviy o'yin ixtiro qilibsan, tila tilagingni degan ekan. Tila tilagingni. Deganda 64 ta katagi bor, birinchi katakka bir dona bug'doy degan ekan. Ikkinchi katakka shuni 2 baravari degan ekan. Uchinchi katakka oldingini 2 baravari. Deganda podshoh kulgan ekan. Ja himmating past ekan. Xazina molni chaqirib turib, 1-2 qop bug'doy berib yuborlaring bunga degan ekan. Yo'q, hisoblaysiz shohim debdi. Xazinabonni chaqirib, hisob-kitob qiladiganlarni chaqirib, xuddi shu formula bilan 64 ta katakni hisoblashgan ekan. Taxmin qilingchi qancha bo'ladi? Yer yuzini 1 metr qalinlikdagi bug'doy bilan qoplab chiqsangiz, o'shancha bo'lar ekan.